Chevrolet Tracker zamonaviy va salon qismi keng, sportivni stildagi va yo'lda ishonchli avtomobil. Ushbu ixcham crossover sizning avtomobildagi sarguzashtingiz uchun zarur bo'lgan ko'plab qulaylik va imkoniyatlarni sizga taqdim etadi. Sportivni stilda ishlangan, hayratlanarli darajada keng salon qismi va unda taqdim etilgan zamonaviy xavfsizlik va ko'ngilochar texnologiyalarni sizga taqdim etgan Tracker sizning shahringizning har bir burchagini o'rganib, harakatingizni o'zgartirishga yordam berishga tayyor. Chevrolet Trackerning ichki qismi sizni zamonaviy dizayn bilan kutib oladi. Old konsolda haydovchiga kerak bo'lgan barcha boshqaruv elementlari bo'lgan katta displey mavjud. Aziz qadrli obunachilar va kanal mehmonlari, bugungi videoda biz sizlar bilan Tracker 2023 LS pozitsiyasidagi opsiyalari va u qanday qurilmalar bilan jihozlanishi haqida gapiramiz. O'zbekistonda Chevrolet Tracker 2023 modelining ishlab chiqarilishi boshlandi va Chevrolet Tracker 2023 modelining savdosi ham boshlandi. Bu video orqali siz Trackerning LS pozitsiyasi va ushbu yangi avtomashina qanday ko'rinishini ko'rishingiz va pozitsiyalari o'rtasidagi qanday farqlari borligi haqida bilib olasiz. Chevrolet Tracker 2023 avtomashinasi 3 pozitsiyada LS, LTZ va Premier pozitsiyalarida ishlab chiqarilishi haqida ma'lumotlar berilgan. Demak, hozirgi kunda siz ushbu avtomobilni 3 pozitsiyalardan birida buyurtma berishingiz mumkin. Bularga LS, LTZ va Premier pozitsiyalari. Chevrolet Tracker ixcham crossoverlarining mashhur segmentidagi avtomobil va u iste'molchilar eng ko'p talab qiladigan zamonaviy dizayn, xavfsizlik, qulaylik, samaradorlik va tejamkorlik kabi fazilatlarni o'zida birlashtiradi. Yangi Chevrolet Trackerning ichki qismi yuqori texnologiyali va dinamik ko'rinishiga ega bo'lib, zamonaviy va o'ziga xos uslubi bilan ajralib turadi. Yangi dizayndagi qulay o'rindiqlari uzoq safarlarda ham charchamaslikka imkon beradi. Undagi zamonaviy texnik xususiyatlar va uskunalar avtomobilni haydashni yanada yoqimli qiladi. Trackerning bazaviy oddiy komplektatsiyadagi 179 million so'mlik modelini sotib olish uchun faqat ko'pchilik bo'lib, bir guruh sotib olishni xohlovchilar orqali UzAuto Motorsga buyurtma berish orqali sotib olish mumkinligi haqida ma'lumotlarda aytilgan edi. Erkin sotuvda Trackerning qolgan 3 pozitsiyasi mavjud. Tracker avtomobilini ishlab chiqarish platformasining hozirgi kundagi ishlab chiqarish quvvati yiliga 80 ming dona avtomobilni tashkil etadi va joriy yil oxirigacha 25 ming dona avtomobil ishlab chiqarish rejalashtirilgan degan ma'lumotlar e'lon qilingan edi. Bu loyihani amalga oshirish jarayonida Asaka zavodida lazerli va plazmali payvandlash, mashina kuzovi, tanasi qismini lazer bilan o'lchash kabi yangi texnologiyalar o'zlashtirildi va zavodning ishlab chiqarish jarayonlarini va barcha tarkibiy qismlarni yetkazib beruvchilarni modernizatsiya qilish bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borildi, deb aytgan edi kompaniya. Trackerning barcha pozitsiyalari orasida bo'lgan umumiy o'xshashligi yoki bir xil bo'lgan qurilmalar bilan jihozlanishi quyidagilardan iborat. Trackerning barcha pozitsiyalari faqatgina передний привод bilan va orqa tormozlari barabandli qurilma bilan jihozlanadi. Trackerning barcha pozitsiyalari 8 dyumli multimedia sistemasi bilan jihozlanadi. Trackerning barcha pozitsiyalarida bir xil dvigatel o'rnatiladi, ya'ni 3 silindrli turbinali 1.2 litr hajmli dvigatel bilan jihozlanadi. Ushbu dvigatelning aralash sikldagi yoqilg'i sarfi 100 km masofaga 6.9 litrni tashkil etadi. Ushbu dvigatel 132 ot kuchi va uning aylantirish momenti esa 190 Nm, uning quvvati 97 kilovattni
Uning soatiga 100 km tezlikka chiqish vaqti esa 11.1 sekundni tashkil etadi. Trekkerning barcha pozitsiyalarida 6 pog'onali avtomatik uzatmalar qutisi o'rnatiladi, deb ma'lumot berilgan edi. Boshqa davlatlarda trekkerning LS pozitsiyasida mexanik uzatmalar qutisi o'rnatiladi. Hozir men sizlarga Chevrolet Tracker Turbo LS AT yoki trekkerning birinchi pozitsiyasi qanday asosiy opsiyalar, uskunalar bilan jihozlanishi haqida aytib beraman. Trekkerning birinchi pozitsiyasida elektron klimat kontrol emas, balki oddiy mexanik boshqariladigan konditsioner. O'rindiqlari oddiy yoki materialdan ishlangan, yoki tkanovi salon, kruiz kontrol. Asboblar panelida haydovchi uchun avtomobil haqidagi ma'lumotlarni beradigan oddiy chorno-beli displey, 16 dyumlik kichikroq disklari, faralar va orqa fonarlari oddiy galogenovi lampalar bilan jihozlanadi. Trekkerning birinchi yoki LS pozitsiyasining narxi 209 million so'm. Trekkerning birinchi pozitsiyasi quyidagi qurilma, opsiyalar va jihozlar bilan jihozlanmagan. Bularga parktronik, yomg'ir datchiki, orqa ko'rinishni beradigan video kamerasi, lyuk bilan jihozlangan panoramali tom, elektron klimat kontrol, monitoring sleeping zone yoki haydovchiga ko'rinmaydigan nuqta nazorati, oldinga to'qnashuv oldini olish sensori yoki tizimi, salonga kalitsiz kirish, start-stop tizimi, poloavtomatik parallel parkovka tizimi kabi qurilmalar bilan trekkerning birinchi pozitsiyasi jihozlanmaydi. Biz shu yerda bir narsani unutmasligimiz kerak. Bu barcha davlatlarda ham shunday tartib mavjudki, avtomashinani boshqarishni osonlashtiradigan komfort, qulaylik tizimlari, haydovchi va yo'lovchilar xavfsizligini oshirishga yordam beradigan tizimlar va ushbu kabi qurilmalar avtomashinada qancha ko'plab o'rnatilsa, bu avtomashinani tan narxini o'sishiga sabab bo'ladi. Keyingi yangi videolarda men sizlarga trekkerning LTZ va Premier pozitsiyalari, ulardagi opsiyalari va ular qanday qurilmalar bilan jihozlanishi haqida ma'lumotlar beraman. Aziz va qadrli tomoshabin, yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'ling, videoga like qo'ying va qo'ng'iroqcha tugmasini yoqib qo'ying.